Assalomu alaykum, birodarlar. Xudo xolasa bugungi ishimizdan foydalanish jarayonini yakunlab oldik. Endi kolodislarimizni mana shu betonlardan o'tib tushirib olsak, hojatxona uchun 2 talik kolodis o'rnatgan ekanmiz. Mana xudo xolasa kolodislarimizni tushirib tayyor qilib oldik. 2 talik kolodis qo'yib berdik. Keyin qopqoqlarni yopsak. Ko'pchilik so'rashadi, hojatxonani betonni quyib qo'yganmi ustiga, shunga imkoni bormi deydi. Mana so'z isboti bilan beton quyilgan hojatxonaga, hammomga beton quyilgan bir so'lak. Shunga o'tib tashladik. Xudo xolasa ishimizni yakunlab oldik. Hojatxona qopqoqlarini qo'yib chiroyli qilib bitirib berdik. Kimga xabarlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqib olasizlar. Beton quyilgan joylar bo'lsa ham olib o'tib chiroyli qilib o'rnashtirib berib kelamiz.